Hurmatli kuzatuvchilarimiz, Bag'ot aka uka avtosavdo kanalining obunachilari, bu videomizda sizlarga ko'rsatib reklama qilib beradigan avtomobilimiz egalardan salonimizda sotib berarga kelib turgan avtomat коробка Style Cobalt'imiz bo'ladi. Ko'rsatib reklama qilib beramiz. Bahosi ma'qul bo'lsa, bemalol kelib xarid qilib ketsangizlar bo'ladi. Avtomobilimiz ishlab chiqarilgan yili 2025-yil may oyida olingan, счет, справка ekan mashinamiz. Birinchi nomerlari olingan, tayyor. Benzinda o'zini родной ballonlarida turibdi mashinamiz. Bahosini, aziz yurtdoshlar, bitarini aytib o'taman. 162 million so'm ekan. 162 million so'm. Naqd, kredit, barter farqi yo'q. 162 million so'm mashinamiz bahosi. Pastda egasini nomerini qo'yaman. Gaplashib, kelishib olaverasizlar hammalaringiz. Kutib qolamiz Bag'ot aka uka avtosavdo salonimizda. Ko'rsatib o'taman mashinamiz. Aytib o'tganimdek, o'zini родной ballonlarida zavod holatda turibdi mashinamiz. Salon holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Kuzatishingiz mumkin. Zavod holatda turibdi mashinamiz. Salonni esi ketmagan 2025 yil may oyida olingan mashina. 794 kilometr yo'l bosib turibdi mashinamiz. Bor yo'g'i. Tayyor holatda. Birinchi nomerlari tayyor, aytib o'tganimdek. Счет, справка. Ideal состояние da, zavod holatda turibdi mashinamiz. Bahosini aytdim. 162 million so'm. Pastda egasini nomerini qo'yamiz. Gaplashib savdo qilib olaverasizlar. Hammalaringizni Bag'ot aka uka avtosavdo salonimizda kutib qolamiz, aziz yurtdoshlar. Mashinamiz salonimizda sotuvda turadi. Kelaverasizlar.